Assalomu alaykum. YouTube kuzatuvchilari, Jo'jachi bola kanaliga xush kelibsizlar. Akalar, jo'jalarni qarang. Xudo xohlasa, boqishda boshlanib, o'ta go'zal bo'lyapti. Ozgina ortib, yana davolab bo'ldi jo'jalar. Xudo xohlasa, bugun нормальный состояние da 7 kunlik jo'jalarimiz bular. Soni 1,5 mingta. Hop. Soni 1,5 mingta bo'ldi akalar. Necha qondan ovqat onangga deydi bola. Necha qondan olib qo'ydim. Dorilar bugun kuzatib bo'ldik. Veterinar akalarimizga rahmat. Kelib 2 kunda shu yerda 2 kun qarab, dorilarni berib, vaksinalarni berib, чётко qilib, davolab berib ketishdi. Hop. Bu 7 kunlik. Bundan kattaroq 15 kunliklar, 10 kunliklar, 20 kunliklar, menga kattarog'idan kerak degan akalar bo'lib qolsa, ulardan ham bor, xudo xohlasa. Kecha bitta 5 ariqdan akamiz 300 ta заказ qilgan edi. 16 kunligi bor edi. Shularni hozir mashinaga yuklab bo'ldik. Video davomida ko'rsataman ularni. Layk bossangiz. Fu. Layk bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar, akalar. Xudo xohlasa, akalar, 16 kunlik jo'ja so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana bemalol aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Доставка xizmati bor deb o'ylab. Tez.